Zarar qochib qoldi. Boyvachcha keluvmidi? O'ynashmagin arbob bilan, arbob urar har bob bilan. Bor yo'qol. Bu uyda ko'zimga ko'rinma. La'nat bu ho'kizga. Haqorat qilmang. Xotiningning yoniga borib sen ham davolanib chiq. Joy qildirib beraman. Bir kun indamadim, ikki kun indamadim. Axir buni oxiri bormi, yo'qmi? Joning omon qopti. Agar bu jonga biror narsa qilsa, bu safar seyfga emas, naq ochiq mozorga tiqib kelaman. Hali senmi? Hammani jinnixonaga tiqadigan avliyo. O'ldiraman maraz. Odamzodni yarmi ikkinchi yarmini yeb yashar ekan bu dunyoda. O'zimga qolsa, bunaqa hayotni sira ham istamasdim. Agar men mushukday hayot kechirmaganimda, sen hozir itday xor bo'lib yasharding. Ushla. Charxpalak dushanbadan jumaga qadar soat 12:00 da albatta yoshlarda.